Albatta, hozir hamma uchun bu smartfonlar juda ham qiziqarli bo'ladi. Kunda ertalab turganingizda iPhone uchun alohida 20 dan ortiq chegirmalar, Samsung, Redmi, Honor'lar uchun alohida super chegirmalar sizlarni kutib olsa, albatta bu sizlarga foydali va yoqimli bo'ladi. Buning uchun House Mobile kanallariga obuna bo'lib qo'yishlaringiz kerak bo'ladi. Bu tomonda iPhone kanalimiz, bu tomonda esa Android kanalimiz dohirasi qo'yib qo'yildi. Ikkalasiga hoziroq obuna bo'lib qo'yinglar va kun davomidagi qaynoq chegirmalar sizlar uchun. House Mobile sizlarga mutlaqo oldindan to'lovlasiz, bepul tarzda yetkazib berish xizmati mavjud. Assalomu alaykum, House Mobile'da bugün zo'r chegirmalar sizlarni kutmoqda. iPhone 14 Pro Max'lar keng assortimentda zapechatnli barcha ranglari. iPhone 14 Pro'larda ham keng assortimentlari kirib keldi. Xudo xolasa bu smartfonlar narxini Telegram'da e'lon qilib boramiz. Hozir men ko'rsatayotgan telefonlar hammasi yangi deb smartfonlar bo'ladi. Xuddi yangi olgandek his qilasizlar o'zlaringni. Albatta qo'limda LG Velvet. Bu rangga e'tibor beringlar. Haqiqiy yangi telefonlar salafani olinmagan 8 ga 128 dollar, 6 ga 170 dollar evaziga ekranlari qayrilgan edge ekran va OLED ekran yumshoq, tezkor va juda ham yoqimli. Bu smartfonda bunaqa narxga, bunaqa xarakteristikaga bo'lgan smartfon olishda imkoni yo'q va yana shu kabi smartfonlardan Samsung S10e. Eslatib o'taman, qaranglar, qo'limdagi S10e'lar shunaqangi yangi holatda bo'ladi, bitta nuqtasi ham bo'lmaydi, A+ variantda bo'ladi. Bunaqalarini 148 dollardan qilib beraman. Bizda 120 dollardan tortib 148 dollarga qadar holatiga qarab telefonlarimiz mavjud. Bu smartfonlar kompaktli oilaning eng zo'ri hisoblanadi. Flagman kategoriyadagi premium smartfonlar. Hojona hojadalarga, haqiqiy telefonda ish bitiradigan insonlar uchun albatta bu juda ham zo'r smartfon bo'ladi. Va buni S10 modeli bor va S10 plusi bor. Qaranglar, oq rangda, sifatli muz ko'rinishga ega bo'lgan oq rangda, 8 ga 128 tali, deyarli telefonlar ishlamasdan saqlab qo'yilgan telefonlar. Qo'limda 200 dollar, 180 dollar esonlarimiz. Barcha ranglarini xarakteristikalari bilan Telegram kanalida tanishtirilgan bo'ladi va qo'ng'iroq qilsalaring, bu smartfonlar nalichada bor, hamma rangida. Biz afzallik jihatimizni aytib o'taman, 24 soatlik operatorlik tizim mavjud. Bemalol qo'ng'iroq qilinglar, har doim operatorlarimiz sizlarga xizmatlaydi. Kalitsivada S21 pluslarimiz kirib keldi, 300 dollardan. Aytib o'tganimdek, bitta ham petno, ninaning ustida nuqtasi ham yo'q. Olganlar shunaqa telefon olsalaring, o'zlaringdan mazza qilasizlar. Haqiqiy telefonda lazzatini his qilmoqchi bo'lganlar, House Mobile'dan A+ tovarlar olinglar. 300 dollardan inshaalloh oldindan to'lovlarsiz. Hozir hisob oldindan pul tushirib qo'yib, borgandan keyin biz aytgan telefonni bermasdan sizlarni qiynagandan ko'ra, arzon narxda sizlarga sifatli telefonni reklama qilgandan ko'ra, sifatli telefonlarni qiymatiga yarasha arzon narxda qilib beryapman. Inshaalloh bizdan olayotgan telefonlarni ancha-muncha joydan ola olmaysizlar. Bizda ham bor arzon telefonlar, lekin biz mijozlarimiz premium mijozlar, hattoki mana bitta S20 Ultra bordi, aholatda 220 dollarga, bu 320 dollar edi S20 Ultra. Hamma shu 320 dollarlarni olar bizdan, chunki olganga yarasha yaxshi narsa olib baraka topishatish kerak. Qo'limda Samsung S22 Ultra'ning 256 va 512 tali, mana salafanlari olinmagan yangi holatda bo'ladi. Qaranglar, narxi 560 ga 580 dollar chiqadi. Kemnaqangi burgundiy rangini yangisi anchadan beri kelmay qo'ygan edi, salafan holatda. Bu ham 560 dollar chiqadi. Rangidan qat'iy nazar, narxlar bir xil. S21 Ultra'ni yangidek holatda 400 dollardan. Yangidek holatda. S20 Ultralarimizni mana kamera modullariga bitta qaratib qo'yasizlar, e'tiborlaringni. Olganga qarasa shunaqangi S20 Ultralarni 320 dan olinglar, baraka topasizlar. Haqiqatda premium sifat. Bu albatta sizlar uchun, hurmatli obunachilar. S20ni tabiatan ilhomlangan blue rangi va qora rangini topish juda qiyin bo'lib qolgan edi oxirgi paytlar. Nechta kerak bo'lsa, kalitsivada hammasi A+. Qaranglar, hamma magazinda S20 ko'p bo'lishi mumkin, lekin hammasi A+ bo'lmaydi. Bizda hammasi A+. Hammasi yangi holatda. Shuna kelasizlar, xohlaganlaringiz olsalaring, o'sha eng tiniqini olgan bo'lasizlar. Bu telefonlarning holatiga qarab turib, 200 dollardan 228 dollarga qadar chiqadi. Men sizlarga A+ variantlarini tavsiya etaman. 228 dollardan olsalaring, olib uzoq yillar sizlar uchun qadrli smartfon bo'luvchi, sizlarga ma'qul keluvchi smartfon bo'ladi albatta. Xo'p, keyingi modellarimiz esa o'sha legendarni afsonaviy S15G gold rangda. Qaranglar, qanaqa jozibali, qanaqa kuchli. Bu gigant telefonning batareykasi ham gigant bo'lib, bir kun kun davomida bemalol ishlay oladigan katta va yoqimli displey bilan jihozlangan bu smartfonni 210 dollardan yangidek holatdagilarni taklif etaman. A seriyani bozorini portlatgan model deb aytaman. Haqiqatda A82 bo'ladi. Salafanlari olinmagan, shunaqangi 3 xil uslubda ishlangan telefonlarni xohlagan rangingiz 185 dollardan A+ variantda yangidek juda ham kuchli smartfonlar taklif etaman. Biz kanallarimizda A82 haqida batafsil obzor ham qilganman.
haqiqatda puliga 100 smartfonni arzon narxga olasizlar. Va Samsung Note 10larda ham Aura Blue ranglari 210 dollardan yangidek holatdagilari naliçada bor. Sizlarda zo'r Redmi chegirmalari va iPhone chegirmalari kutmoqda. Qaraylar, iPhone'lar zo'r qiziqarli bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Zo'r iPhone'lar hozir kanalga ham joylandi va mana sizlarga aytib o'taman, 128/74% 239 dollarga, 128 xotiraga ega 245 dollarga qaraylar. 245 dollardan 128 tali iPhone 11'lar sizlarga muntazir. Va iPhone 11 Pro la Korea strasi bu 64 GB'lisi 249 dollarga. Xo'p, iPhone 13 Pro va iPhone 14 Pro larimiz kirib kelgan. 13 Pro da qaraylar, orqa kirishga qo'yilgan. Shuni hisobiga narxini arzon qilib beraman. 480 dollarga. Va 13 Pro hamma yo'qchiotki 128/86%lisi 540 dollarga. iPhone 14 Pro ikkita sim kartali 128/91% batareykali, narxi esa 675 dollarga. 11 Pro 64/79% batareykali 249 dollarga. Redmi smartfonlarni tanishtiraman. Redmi Note 11 Pro va Redmi Note 10 Pro. Note 10 Pro da ekranda laminatsiyalar ham olinmagan, narxi 140 dollarga. Xotirasi esa 8/128 tali, mana foydalanib qoladigan xonasi. Va Note 11 Pro 6/64 tali holatlari yangidek holatda 128 dollarga. Va yana bizda A52ni holati zo'r holatdagisi bor, narxi 139 dollarga. A32 5G narxida. Va yana vashi ideal holatdagisi bor, bu ham zo'r holatda 145 dollarga. Xo'p, keyin bizda eski modellardan ko'rsatib o'tdim shekilli, yonida salafanlar olinmagan 270 dollardan yangi holatda barcha rasvetkalari bor, xudo xolasa. Telefon ko'pligidan o'zim ham adashib ketib qolyapman. Sizlarga so'ramoqchi bo'lgan telefonlarni ko'rsatmagan bo'lsam, telefon qilib so'ranglar. Dastlabki xizmati mutlaq bepul. Hamma ranglarini video qilib tashlab beramiz, yo'qsa o'sha telefon yetkazib beriladi. M23 lar 139 dollardan juda ham kuchli, 120 Hz'li, 5000 amperli batareya, 4/128 tali zo'r smartfonlar. Barcha rasvetkalari bor, noyob ranglarda ishlangan. Va Redmi 9 modelimiz bor, 64 tali holati zo'r holatda 80 dollar qilib beramiz. Redmi Note 8 bor, bunga perfektum sim karta qo'ysalar ham bo'ladi, 64 tali holati zo'r holatda narxi, xo'p, 79 dollar qilib beramiz. Aynan bu telefonni men 80 dollar dedim, mayli sizlar uchun chegirma narxida 75 dollarga qilib beraman. Va Redmi Note 12 bor. Redmi qo'limda Note 12 Air Pro bo'ladi. Bu 12 Air Pro ligining hisobiga 8256 versiyasi chiqqan, narxini 179 dollar qilib beraman. Juda ham zo'r smartfon. Keyin Redmi Note 11 bor, juda arzon narxga. Qaranglar, 95 dollar evaziga 128 tali holati zo'r sastandagi Note 11 larimiz bor. Va kun davomidagi shunaqangi Redmi, Samsung smartfonlar qiziqarli bo'lsa, bizni kuzatib boringlar, Instagram profili orqali, Telegram profili orqali. Albatta sizlar uchun foydali bo'lgan zo'r smartfonlarni chegirma qilishda davom etamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, buyurtma beringlar, dastlabki xizmatlarimiz sizlar uchun mutlaq bepul.